Yıpla. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar va mening kanalimni obunachilar. Barcha-barchaga salom deyman. Umid Focus TV kanalida siz ushbu kanalda bir-biridan qiziq, ajoyib, g'aroyib bo'lgan fokuslarni va ularning sirlarini ko'rib, o'rganib borishingiz mumkin. Shu sababdan kanalni birinchi marotaba kuzatayotgan bo'lsangiz, like, podpiska, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Bugungi videoroligimiz juda ham ajoyib videorolik, prank desek ham bo'ladi. Qisqasi, videorolikni tomosha qilamiz. Marhamat. Ichida ip bor, mana ushlab ko'ring. Nima qo'rqasiz? Tortib ko'ring. Zamogini yetaman mana. Ichida hech narsa yo'q. Qani, hozir. Solaman, ip yo'qdan chiqadi. Ko'rdingiz, ushlab turing. Zamog'i yo'qman. Solam. Aralashtirib olaman. Qo'lingizni bunday qiling. Yaxshi. İtalas. Ne bileyim. Ne bileyim. Şu bir an açıp yürüdüm. Polis değil, sorun için de böyle yapsın. Çünkü sorun sus, kurtlu. Ha, ne kadar? Yaxshi. İşte ne o? Ne yapsam? Araba yapsın. Hala bunu yakalayın çıkıyoruz. İkel alsın. Ya yoksa ne yok? Yakşılı. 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 Mana video rolingini ham tomosha qildik. Agar video rolik sizga yoqqan bo'lsa, like bosing, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Qanaqa fikr mulohazangiz bo'lsa, bemalol yozishingiz mumkin. Do'stlaringizga ham ushbu videoni yuboring. Bu fokus juda ham qadimiy fokus. O'sha biz yoshligimizda dorbozlar, o'sha fokuschilar ko'rsatgan fokus. Arqonni soladi qopchaga va qopchadan bu ilonni chiqaradi. Bu ilon haqiqiy emas, bu o'yinchoq ilon edi. Mana ko'rishingiz mumkin. O'yinchoq ilondan foydalandim. Haqiqiy ilondan foydalanmadim, chunki haqiqiy ilondan qo'rqib, biron korxol bo'lmasligi uchun men oddiy o'yinchoq ilondan foydalandim. Va asosiy fokus rekviziti bu qopcha, juda ham mashhur bo'lgan fokus. Hozirgi kunda ota-onalar o'z farzandlariga bayramlarda, tug'ilgan kunlarda mana shu qopchalarni sotib olib, ularga sovg'a qilyapti. Buni sirini hozir sizlar bilan gaplashamiz. Buni siri juda ham oson. Mana ko'rishingiz mumkin, qopchani mana bu tomoni ochiladi. Bu yerga men qo'limni solib ko'rsatdim. Ushbu fokusni ko'rsatishdan oldin kichkina tayyorgarlik qilib olasiz. Mana bu ilonni hech kim yo'q joyda, hech kimga ko'rsatmasdan qopchani, sehrli qopchani ikkinchi xonasi bo'ladi. Ikkinchi xonasini mana bu tugmasi orqali, mana bu tugmasi orqali ochamiz mana. Bu ochiq joyi, oddiy turadigan joyi, bu ikkinchi sekret xonasi. Mana. Ikkinchi sekret xonasiga bu ilonni sop qo'yamiz. Bu tomoni tikilgan va yana joyiga ilonni mana yopib, yashirib qo'yamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Qopchani men ochdim tagini, o'sha tomosha qilayotgan tomoshabinlarga qo'limni solib, qopchaga qo'limni solib ko'rsatdim. Va o'zi ham bittasida qo'lini sop ko'rdi, lekin sezmadi ilon borligini. Bu ochiq joyiga qo'lini sop ko'rdi, videoda ko'rdik va bu ipchani, ipni, arqonni buni ichiga solyapmiz, bunday qilib. Oldin tagini yopib olaman. Shoshilib ketdim, oldin tagini yopib olaman.
fokus ko'rsatishga tayyor. Endi men boryapman ularni oldiga, mana bu idish oddiy tomoniga bu arqonni solyapman va ularni chalg'ituvchi harakatlar bilan mana bu tugmasini bunday aylantirsam, ikkinchi xonasi ochilyapti. İkinci xonasi ochilib qolyapti. İkinci xonasini mana shu chalg'ituvchi harakatlar bilan sezdirmasdan ochib oldim va bu yerdan o'sha insonlar qo'rqgan ilon chiqib keldi. Mana bunday bo'ldi. Ajoyib fokus, ushbu fokusni sotib olishingiz mumkin. Opisaniyada o'z Telegram kanalimni manzilini qoldiraman. Kanalimga o'tib, bu yerga kanalga obuna bo'lib qo'ying. Shu va shunga o'xshash fokuslarni yerdan sotib olish imkoniyatingiz bor. Viloyatlarga dastavkalar bor. Andijon shahri bo'ylab dastavka bepul. Ijtimoiy tarmoqlarda ham meni videoroliklarimni kuzatishingiz mumkin. TikTok, Instagram va Telegram kanalim. Bundan ham zo'r videoroliklar hali oldinda. Kanaldan uzoqlashmang. O'z qiziqishingizni, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Qanaqa fokuslar sizni qiziqtiradi? Men siz istagan fokuslarni ko'rsatib, odamlarda u fokusga bo'lgan reaksiyasi qandayligini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Barcha kuzatuvchilarimga rahmat, obunachilarimga ham. Bundan zo'rlarini kelasi videoda ko'rishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr.